Diqqat, qidiruv. 2022 yil 18 dekabr kuni Baliqchi tumani Siza mahalla fuqarolar yig'inida yashovchi Teshaboyev Olmasboy Qahhorovich Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasining 102 operatoriga murojaat qilib, dadasi Baliqchi tumani Siza mahalla fuqarolar yig'ini Baland ko'chasi 39-uyda yashagan, 1949 yil 12 dekabr kuni tug'ilgan, aqli zaif Teshaboyev Qahhor 2022 yil 17 dekabr kuni soat 15:30larda yashash xonadonidan hech bir sababsiz chiqib ketib qaytib kelmagan. Uning belgilari: bo'yi 1.75-1.80 cm atrofida, gavdali, oq sariqdan kelgan, sochlari oq, 2-3 cm uzunlikda, peshonasi o'rtacha kattalikda, ko'zlari qora, qoshi o'rtacha qalinlikda, oq rangda, burni hamda quloqlari katta. Alohida belgilari: o'ng oyog'ining sonida jarohatdan qolgan qora chandig'i bor. Eginidagi kiyimlari: ustida ko'kimtir katakli kostyum shim, boshida qora oq naqshli do'ppi, oyog'ida charm kalish. Ushbu holat yuzasidan xabar bergan fuqarolar rag'batlantiriladi. Murojaat uchun telefonlar 74 323 22 20, 99 353 17 18, 99 353 17 60.